Agar shu 1000 so'm Hurmatli do'stlar, Xudo xolasa mana Sankt-Peterburg Termiz yo'nalishiga passajirlar уже o'tib ketyapti. Endi bu odamni ko'rsatmasak bo'lmaydi. Chunki deganda har doim o'ziga ham, boshqa tanish bilishiga ham biletni bizdan oladi. Haqiqatdan ham. Aka, sizga oq yo'l. Rahmat, Jahonjon. Sog' bo'ling. Hammaga ishiga omad. Ishonchli aviakassa. Shuning uchun mana постоянно biz shunga olamiz. Hamma do'stlarimiz ham, tanishlarimiz ham shu Surxon aviakassadan oladi. Hammasi zo'r, omad tilaymiz. Rahmat Nasib aka. o'yiniga men туда обратно bilet olganman. Ishonchli aviakassa bo'yicha. Hammaga sog'lik, salomatlik. Uyga ham turolmaydi, 2 kun, 3 kun qaytadi. Mayli, Jahonjon. Sog' bo'ling. Xo'p, Mayli. sog' bo'ling. Ishiga Yaxshi omad. mayli. Hurmatli do'stlar, Xudo xolasa passajirlarimizni chiroyli qilib o'tkazamiz. Klientlarimiz bemalol murojaat qilaverasizlar, televizorlari bilan bemalol aviakassa aviatsiya xodimlari xizmatdamiz. Хорошо, mana pasportlaringiz, только pasportni kirasiz. Mayli aka, sog' bo'ling. Mayli aka, oq yo'l, yaxshi. Shu yerdan kirasiz, o'ng qo'ldan. Kontakt qilishganda nomeringizni bergan. Bo'ldi, gap yo'q aka. Sog' bo'ling, oq yo'l. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kontaktlaringda borib bo'ladigan bo'lsa, odamlarni qo'shib qo'yaveringlar. Xizmatdamiz qo'ldan kelgancha. Samarqand, Urganch, ikkita Samarqand, bitta Urganch yo'nalishi bo'yicha aviaqatnovlarimiz bor. Hozir smena almashadi, qaysi smena tushadi aytib o'taman. Baribir qaysi smena bo'lishidan qat'iy nazar katta summa bo'lmasin cho'ntaklaringda. Вообще-то bo'lmasin. 2000 1000 so'm solib qo'ying.